Gentra mashinasini kaliti topshirildi. Bunisi. Captiva. Captiva kimga, Gentra kimga? Ikkala kelinimizga o'zingiz qo'llaringiz bilan topshirib qo'ying, chiroyli bo'ladi. Bitta chiroyli qarsagilar ostida. Bunaqa otajonlarni qayerdan topamiz? Qarsaklar bilan birlaringizga ming bersin, hurmatli Ranjon aka. Captiva, Gentra, katta kelinga, kichkina kelinga umrlari uzoq bo'lsin, joninglar sog' bo'lib, rohatini ko'ringlar. Ana endi Roziyaxon onajonim, keling jonim. Qaynonajon, qaynona, kelinlar bo'lsin parvona. Katta kelinimiz Munira xonimga brilliant ko'zli tilla uzuklar, Muxlisa xonimga ham brilliant ko'zli tilla uzuklar. Qaysinglar bilan? Ay jonisi, ay jonisi, mehribonisi, mehribonisi. Salom, salom, kelin salom, ay jonisiga, adajonisiga. Sizlarga salom, yor, yor. Kelin salom, kirodir, ibo bilan ikrodir. Qabul qiling, adajonisi, sizga.